Men topgan pul hatto harom pul dedingmi? To'g'ri yo'ldan yurib, shuncha pul topib olarmidi? Men senga qachon harom yedirdim? Onasi ham chet elda shuncha yildan beri nima ish qilib yurgan ekan? Onang yaxshi ayol emas. Bizda biron kamchilik ko'rgan bo'lsangiz, ayting, bemalol. Farzand tovon to'lash shartmi? Jinni ekansan. Jon desang tushunday onangga. Onam bo'lganingizdan uyalama. Voy, Ikrom. Va nihoyat endi meni ham uyim bor. Voy. O'zingizga shukr. Bu kunlarga yetishib qanchalik orzu qilgandim, o'g'lim. Voy, o'zingizga shukr. Hammasi joy-joyida bo'ldi. Hamma narsani qo'yib oldik. Voy, rasmlaring chiroyli qo'yibsan, Ikrom. Pardalarim ham aytganimdek bo'libdi. Hammasi yaxshi. Endi xorijga bormasam ham bo'laveradi. Rostdan xorijga ketmaysizmi? Yo'q. Endi chet elma chet el yurmayman, o'g'lim. Biror bir ish topilar. Bo'lmasa meni o'g'lim bor-ku, to'g'rimi? Ha, bolam. Xudo xolasa mana shu uyda katta-katta to'ylar qilamiz, o'g'lim. Seni uylantiramiz. O'qish tugatganingdan keyin birorta bir ishga joylasharsan, ha? Aytgancha, dunyo bilan gaplashdingmi? Qachon sovchilikka boray? Bilmadim. Nimaga bilmaysan? Kayfiyating yo'qmi? Biror narsa bo'ldimi, ha, Ikrom? Yo'q, oyi, bo'lmadi, ko'rmay, hech narsa bo'lmadi. Kecha yuklanib tashlab charchadim shekilli. To'xta, Ikrom. Sen menga javobini aytmading. Nima, biz xolang bilan boraylikmi? O'zim aytaman, oyi. Balkim umuman bormassiz. Menga qara. Ha, chaynalmasdan shartta-shartta gapirgin, yo urushib qoldingmi dunyo bilan, ha? Nega bormayman sovchilikka? Oyi, men sizga yosh bo'lamanmi? Bo'ldi qiling. O'z xolimga qo'ying. Voy, Ikrom. Mahmud, tayyorman, ketdikmi? O'rtoq. Rasmdan ko'rsatganingdan ham chiroyli ekan uy. Buyursin. Rahmat. Senga ham nasib qilsin. Yo'g'a, biz oddiy talaba bo'lsak, 10 yil ishlab ham buni qo'yib olamasak kerak. Men yaxshi niyat qilsang bo'ladi-da, hammasi. Biz ham onam xorijga ketganlardan keyin 15 yil xolamniki yashadik. Xolam bolalardek ko'rsalar ham bizani baribir pochcham bizga kun bermasdilar. Gapingni oxirida avuf deb qo'ymadingda, ta'sirli gaplardan keyin shunaqa deb qo'yishadi. Qo'ysang-chi shunaqa gaplarni. Nima qilamiz, saylangani boramizmi? Do'stim, avval bozorga boraylik. Telefon olishim kerak edi. Telefon? O'zingami? Yo'q, o'zimga shu telefon ham bo'laveradi, haligi. A, bildim kimga. Sana uchun nima pishgansan? Ertaga uni tug'ilgan kuni. Bugun sovg'ani hal qilib qo'yishim kerak. Bo'pti, vaqt yo'qotmaylik, ketdik. Eh-eh.
Oho. Ya, qoyil, qoyil. Ya pulim yo'q, pulim yo'q deydi. A shunday qasrdagi uyni sotib olibdi-yu. Ha, xudo bo'lsa. Qaysi puliga sotib oldi ekan bu uyni? Ya. Ya, Ikrom. Oğlum. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yerdan nima qilyapsiz? Shu atrofga yo'lim tushgan edi. Yangi uy olibsizlar. Bir ko'rib o'tay dedim-da. Nima, qayoqqadir ketayotganmiding? Ha, do'stim bilan bozorga ketayotgandik. Agar biror bir ishingiz bo'lsa, qola qoling. Ayo, ayo, ayo. Sen ketaver. Menga qara. Onang nima qilyapti? Uydami? Yo'q. Onamla ish bilan chiqib ketgandilar. Shuncha yil chet elda daydib yurib, axiri charchab qaytib kelibdi-da. Dada, bu nima deganingiz? Bir aytdim, qo'ydim-da. Ahamiyat berma. To'g'ri yo'ldan yurib, shuncha pul topib bo'larmidi? Olgan uyini qara. Dada, uyalmaysizmi onam haqida bunaqa gapni gapirishga? O'g'lim, sen onangni qanaqaligini bilmaysan. Menga qara. U agar yaxshi bo'lsa, o'z oilasini tashlab ketarmidi? O'zingiz ikkinchisiga uylanib, uygacha boshlab kelganingizdan keyin nima qilsin edi onam bechora? U paytda sen yosh bola eding. Seni aqling nimaga ham yetardi? Menga qara. Onang yaxshi ayol emas. Mana shu gapni unutmagin. Xo'p, bo'lmasa mayli. Men boray. Omon bo'lgin. Do'stim, yaxshimisan? Iltimos, sen ham ko'p gapirmagin. Yur, tez-tez ketdik. Ha, nasıl bayandın mı? Çok tatlı. Sana bir şey diyeceğim. Sen gittiğinden sonra sana çok özlemişim. Ay ben de özlemişim kardeşim. Bir şeye ihtiyacın yok mu? Hayır yok. Ya oğlum geldin mi? Yaxşı geldin mi? Hadi gel Murat Bey. Anaqa chet elda birga ishlaganmiz bor-ku o'sha. Salomlashib qo'y. Salom. Çok tatlı edip qo'y shuncha gapiryapti. Merhaba Ikrom, nasılsın? İyi misin? Gaplashmaysam senga savol berdi bolam. Oyi. Qo'y sizchi. Ikrom. Hoy, Ikrom. Shoshma. Hoy, menga qara. Yaxshimisan? Yaxshiman, oyi. Shokolada juda ham g'alatisan, Ikrom. Bolam, agar biror narsa bo'layotgan bo'lsa, ayt. Yoki Murod bey bilan gaplashganim uchun jahling chiqyaptimi? Ha? Bolam, o'zing bilasan-ki, u bilan chet elda ishlaganmiz. Uning ustiga mendan kichkina, biz oddiy do'stmiz, xolos bolam. Bo'ldi, oyi. Tinch qo'ying mana. Bu qanaqa mamla? Ha? Men seni onangmanmi? Bo'ldi, oyi, tinch qo'ying. Charchadimmi? To'xtagin. Bu bolaga bir balo bo'lganmi? Tezroq chiq, ovqatlanamiz. Oye. Ha, qizim. Shirinlik pishirgandim. Choy bilan olib kelaymi? Ona bola suhbat qurib mazza qilib yerdik. Ha, qizim, tinchlikmi? Kayfiyating a'lo. O'zi, shunday. O'zi bugunchi, shunaqangi ajoyib kun bo'ldi. Ishonasanmi? Bu galgi suvchilarni har ikkalasi ham menga juda ham yoqdi. Bir-biridan istarali, bir-biridan bama'no odamlar ekan. Oyi, qo'ying shu suvchilaringizni. Gapimni bo'lma. Sen oldin meni eshitgin?
bittasi dadeyni oshnasi. Oldin ham 3-4 marta kelishgandi. Ha, ikkinchisi sal uzoqroq qarindoshimiz. Sal qolganda rozilik bermoqchi edik. Rozi bo'lib qo'sh qo'llab berib yubormabsiz-da? Sen oldin uchrashib ko'r. Dadeyni oshnasining o'g'li. O'zing tanisan-ku? Onasiga mashina olib berdi deb. Rosa maqtaganding-ku? Voy, uni maqtamay men o'li. A yaxshini yaxshi deydi qizim. Shaharda 2-3 emas, 4-5 ta do'koni bor ekan. Ham u tadbirkor, tartibli, kamtarin bola. Ertaga qizim o'sha bola o'qishinga bormoqchi. Voy, oyi, o'qishinga boradi deysizmi? Birato'la to'y kunini belgilab qo'ymabsiz-da? Bir marta uchrashib ko'rgin. Yaxshi bo'lmasa, dadeng ham oshnasini yuzdan o'tarmidi? Oyi, sizga aytganman-u. Ikrom akamni xolasi kelganda oyisi kelsin degandingiz. Mana onasi ham ishini tashab O'zbekistonga keldi. Sodda bo'lma qizim. Onasi ham chet elda shuncha yildan beri nima ish qilib yurgan ekan? Hech ham odam tushunmas ekansiz-da, oyi. Assalomu alaykum. Kim bu? Kamola. Bu menman. Tinchlikmi? Nega telefon qilyapsiz? Ha. Shunchaki o'zim. Nima? Ha, o'zimni ayolim bilan ham gaplasha olmaymanmi? Sobiq ayolim deb ayting. Ha, sobiqmi? Sobiq emasmi? Ha, endi buning nima farqi bor? Agar ikrom kerak bo'lsa, u yo'q. Yo'q. Menga ikrom kerak emas. Sen o'zing kerakasan. Kamola. Ertaga bir ko'rishmaymizmi? Men siz bilan nega ko'rishim kerak? Xotiningiz keyin kelib, men bilan to'polon qiladimi? Qo'ysang-chi. Xotinimni o'rtaga qo'shmagin. Men undan umuman qo'rqmayman. Yo'q. Qachondan beri? Bo'ldi endi. Qo'ygan shunaqangi kesatuv gaplaringni. Meni qara, Kamola. Bilasanmi? Menga pul kerak. O'zim ham o'yladim. Bemaqsad telefon qilmaydi bu odam deb. Yo'q demagan. Iltimos. Bor yo'g'i 500 dollar. Bittasidan qarzim bor edi. Yo'q, shu paytda so'rab kelibdi. Menda hech qanaqa pul yo'q. Mendan pul so'rab telefon qilmang umuman. Shoshma. Shunday emas. Men qarzga so'rayapman, to'g'ri tushungin? Men sizga yo'q dedim. Boshqa bu yerga telefon qilmang. Surbit. Tag'in pul so'raydi. Aleyküm assalom. Yaxshimisiz? Yomon edim. Mana sen kelding. Endi yaxshiman. Gapni ham olasiz-da. Kinoga boramizmi? Kinoga bormasdan, sening yuzingga termilib o'tirsam-chi? Ikrom aka. Dunyo. Mana bir oshiq san atrofingda dunyo bom. Qo'ying shu gaplarni. Hozir shu gaplarni payti emas-ku. Tinchlikmi? Nimaga bunaqa deyapsan? Nimadandir siqilyapsanmi? Ha, shunaqaroq. Siqilyapman. Sen hech narsani o'ylamagan. Yoningda men borman-ku. Xo'sh, aylanamizmi? Shoshma, Ikrom aka. Agar taqdir bo'lmay, dunyo. Yana boshlamagan. Xo'sh, shunaqa gaplarni yuragim siqmagan. Meni bilishimcha otam baribir rozi bo'lmaydilar. Nimaga rozi bo'lmaydilar? Axir sababini ikkalamiz ham yaxshi bilamiz-ku. Nasib bo'lsa birga bo'lamiz. Lekin peshanamizda yozilmagan bo'lsa ming harakat qilaylik.
baribir bo'lmaydi. Nima? Bu gaplaringiz bilan shunaqangi oson yengilmoqchimisiz? Nima qilay? Necha marta harakat qilyapman-ku. Xolam ham qancha bordilar. Borsalar ham adam bermayaptilar-ku baribir ham. Balki o'zingiz borib gaplashib ko'rarsiz dadam bilan. O'ylab gapirsam, qana qilib boraman uyingga? Bilardim. Nimani bilarding? Hozirdan yarim yo'lda tashlab ketyapsiz. Dadam to'g'ri aytgan ekanlar. O'g'il otasidan o'rnak oladi deb. Nima deyapsan-ey? To'xta! To'xta! Yaxshi misan? Yaxshi rahmat. Yaxshi kelding? Ha, bo'ladi. Yur, biror joyga boramizmi? Yo'q. Qishqatki borgim kelmayapti, kayfiyatim yo'q. Tinchlikmi do'stim? Nega kayfiyating yo'q? Vaziyat chatoq. Hozir dunyo bilan ko'rishgandim. Otam sizga meni bermasalar kerak deydi. Menga qara. Oyinga aytdim o'zi. Oying borib so'rasalar, yo'q deyishmas. Tushunmayapsan, do'stim. Aynan onam uchun qarshilik qilishyapti. Ota-onasi uchun farzand tovon to'lash shartmi? Nega unaqa deysan, do'stim? Onam chet elda ishlaganlari, otam bilan ajrashganlari. Ochig'ini aytsam, bunaqa onam borligidan uyalaman. Jinni ekansan. Jon desang, tushunday onangga. Meni ham qayerdandir boy qarindoshim paydo bo'lib, cho'nchagim pulga to'lib yursa qani edi. Hazil, hazil. Yana meni noto'g'ri tushunmagina. Men seni tushunib bo'ldim. Shoshma, darro jahl qilyapsanmi? Hazillashdim-ku. Borib boshqa o'rtalaring bilan hazillashib, tushundingmi? To'xta sen-chi. To'xta. Alo, qizim. Alo, assalomu alaykum aya. Va alaykum assalom. Ha, qizim, va onam bor deysanmi? Ha? Ha, onam bormi deysanmi, qizim? Va kelganimdan beri bir marta kelding, shu bilan qoringni ham ko'rsatmading-a? Nima qilay oya? Uyda ish ko'p, bolalarimdan ortmayapman. Qaynonam ham sizdan xafa. U kenga hayxotdi uyo berishdi, lekin seni chetda qoldirishdi deb piching qilyaptilar. Ye? Voy, uydagilaringni ham katta-katta qimmat sog'il olib keldim-ku. Nima ularga yoqmabdimi? Qaynonamni o'zi to'ysa ham ko'zi to'ymaydi, oyi. Voy, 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 chim bo'la. Eshitib qolsa yomon bo'ladi, tilingdan tutilasan. Rostda, menga olib kelgan kiyimlaringizdan ham ikkitasini qiziga berib yubordi nafsoch. Ha, mayli, qo'y. Indama, gapirib o'tirmagin, xo'pmi? Men borsam senga yana boshqasidan olib kelib beraman, xo'p qizim. Qaynonam chaqirayotganga o'xshaydi oyi. O'zim haloroq bo'shab telefon qilaman, maylimi? Bo'pti, bora qol. Qaynoningga qara, tinch bo'lsang bo'ldi, mayli, kelmasang ham mayli. Bolam-a, birini ko'nglini olay desang, biri xafa bo'ladi-ya. Voy, qaysi biring ko'nglinga qara-ya. Keldingmi o'g'lim? Kelganing yaxshi bo'ldi de. Opangni ko'rib kelishimiz kerak o'g'lim. Bir bozorga borib, mana pulni olgin de o'g'lim. Qanaqa bozorlik qilib kelgin? Ko'rib kelaylik. Kerak emas. Haromdan topgan pulingiz. Sen nima deding takrorla? Harom pul dedingmi? Meni topganim harom bo'libdimi? Ha? Sen men haqimda shunaqa deb o'ylaysan? Men senga qachon harom yedirdim?
Ha? Ben kaçan kayırdı harap pul tapma. Hayçı. Yapır nokur. Şu payt geçe. Harom nokma yedirdim mi? Doğrusun et mi? Et. Sizi ona bu benizde üyeleme. Oz balamdan şu gepler ne işsem. Men yoda kanadı kullanı kurgenim ne sen kayırdan bilesem. Biz nimalarni orzu qilgandik? Nimalar bo'lib ketdi? Dunyo qizim. Qachondan beri xonadan chiqmaysan? Tinchlikmi o'zi? O'zim shunchaki o'ylanib o'tiribman, oyi. Qizim, ichingdan nimalar o'tayotganini bilib turibman. Lekin hayot sevgidan iborat emas. Mana qara. Biz ham dadam bilan sovchilar orqali tanishgandik. Mana hozir biz baxtlimiz. Chunki dadam yaxshi inson. A balki o'sha yigit ham dadangga o'xshagan yaxshi yigitdir. Bilmadim oyi. Bilmadim. Xayollarim chalkash. Xullas qizim, kelasi hafta yana o'sha sovchilar keladi. Dadam bilan biz shunga rozilik bermoqchimiz. Bo'lmaydigani baribir bo'lmaydi. Onu unut kızım. Dünya, ko'tarsin shu telefonni. Nega ko'tarmaysan? Dünya, ol telefonni ko'tar. Yana bir marta qo'ng'iroq qilaman. Agar ko'tarmasang, o'zingdan. Demin sana benden yüz okurdun ha? Benim sana telefon rakamını koru yukat kızım ha? O zindan kor. Bunu o zin koladı. İkram? Vay. Bu bari keçkurun kemadi mi? Ya ertalab iş bilan chiqib ketdim ekan. Hay tovba qildim. Ertalab chiqib ketsa aytib ketish kerak edi. Vay, aniq kemadi.
ko'chalarda yuribdi. Halo. Oy, ola qolsang-chi, ola qolsang-chi. Oy, bunda javob berib qo'yish qiyinmi-kina shu bolaga? Ola qolsang-chi, ola qolsang-chi. Ajalimdan 5 kun oldin meni o'ldiradi bu bola. Kimga qo'ng'iroq qilaman? Birorta o'rtog'ining nomerini bilmayman. Murodmidi, Mahmud? Voy, Mahmud, ha? Telegramda bor edi. Xudoga shukr. Alo, Mahmudjon, senmisan bolam? Haligi, men Ikromni oyisiman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, xola? Haligi, yaxshi emasman-da, bolam. Haligi o'rtog'ing kechasi bilan uyga kelmabdi. Mabodo sizlarnikida emasmi? Yo'q. Ikrom bizga kelgani yo'q. Balki boshqa bir do'stimiznikidadir. Menda faqat seni nomering bor ekanda, haligi o'zing surishtirib bera olmaysanmi, bolam? Juda ham xavotir olyapman-da. Xo'p, xola. Men do'stlarim bilan telefonlashib ko'raman. Xo'p, bolam, rahmat senga. Baraka top. Keyin menga qo'ng'iroq qilib javobini aytvorarsan, juda ham xavotir olyapman. Xo'p, xola. Xo'p, bolam. Voy, bu bola qanaqa bola? Bu bola onam xavotir oladi. Onam nima qiladi bir o'zi demaydi ya bu bola. Xush kelibsiz, mehmon. Rahmat, xushvaqt bo'ling. O'zingizlar yaxshimisizlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi, rahmat. Uydagilar yaxshimi? Xudoga shukr, yaxshimiz. Dunyo qizimam yaxshi yuribdilarmi? Rahmat, yaxshi yuribdi. Ana o'zi ham, key qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Rahmat qizim, ko'p yashang. Xush kelibsiz. Rahmat, xush bo'ling. Endi aybga buyurmaysiz sizgacha. O'zi oldiroq kelishim kerak edi, lekin ishimni vaqtida topshirib bera olmadim. Oldingizda xijolatdaman. Opam 2-3 marta keldim degandilar, keldilarmi? Ha, kelgandilar. O'zingiz bo'lmaganingiz uchun aniq bir javob bera olmadik. Dadasi boshqa birovga va'da berib qo'ygan ekanlar. Yaqinda to'y boshlamoqchimiz. Tushunmadim. Bu gap endi qayerdan chiqdi? Axir farzandlarimiz bir-biriga ko'ngil qo'shgan-ku. Men yaxshi niyat bilan keldim, egachi. Iltimos, qulimizni qaytarmanglar. Dadasini xohishi shu. Ulardan o'tib biror narsa deya olmayman. Saidaxon, agar bizda biron kamchilik ko'rgan bo'lsangiz, ayting, bemalol. To'g'ri. Oldiroq kela olmadim. Endi o'zingiz tushunasiz. O'rnimga ish topilguncha ishlab turishimga to'g'ri keldi. Sababi shuncha yil non tuz yegan joyim. Endi boshqa chet elga bormayman. Butunlay ko'chib keldim. Xabaringiz bo'lsa kerak, yangi uy oldik. O'g'lim ham o'qishni tugatsa, xudo xohlasa, ishga joylashib ketsa, yaxshigina to'y qilamiz degan edik. Qizingiz baxtli bo'ladi. Menga ishoning. Qani, dadasi kelsa-chi, yana bir gaplashib ko'raman. Shunaqa qiling, iltimos. O'zingiz bafurcha gaplashib tushuntiring. Yoshlarni baxtsiz qilib qo'ymaylik. Axir bir-birini juda ham yaxshi ko'rishadi-ku. Aybga buyurmaysiz. Sizdan bir narsa so'ramoqchiman. Mayli. Bemalol so'ravering.
Chet elda shuncha yil nima ish qilgansiz? Dabdurustdan nega unaqa so'rab qoldingiz? Endi u yoq bu yoqdan har xil gaplarni eshitdik-da. Ha. Gap bu yoqda deng. Kechirasiz-u. Men siz o'ylagan ayollarda emasman. Xorijdagi hamma ayollar ham shunaqa qing'irib ish bilan pul topadi deb o'ylaysizmi? Kechirasiz. U yerda mehnat qilib ishlayotganlar ham bor. Borganimga 15 yil bo'lgan bo'lsa, to'g'ri boshida uy xizmatchisi bo'ldim. Ha, undan keyin firmada ishladim. Qolaversa, bolalarimni shuni pulidan o'qitdim, uy-joy qildim. Buni nimasi yomon? Musofirchilikda ishlash qanaqa qiyin ekanligini siz bir marta bo'lsa ham his qilib ko'rganmisiz? Nima? Men xohlamasmidim bolalarim bilan mazza qilib oila davrasida o'tirishni. Nima qiling? Xolva degan bilan og'iz chuchmas ekan. A meni noto'g'ri tushunganga o'xshaysiz. Men sizni juda yaxshi tushundim. Odamlar nima demaydi? Lekin meni ichimdan nima o'tayotganda meni o'zimdan boshqa hech kim his qilmaydi. Sizni bilmay xafa qilganga o'xshayman. Endi shu chaki eshitib qoluvdim-da. Agar odamlarning gapi bilan ish qiladigan bo'lsak, ha unda yashamay qo'ya qolishimiz kerak. Mayli, menga ruxsat. Voy, o'tirsiz bo'lardi. Boshqa safar. Tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Endi dadangga nima deymiz? Oyjon, o'zimni yagonam. Siz dadamni qanaqa qilib ko'ndirishdi bilasiz-ku. Voy yaramas qizi. Endi seni deb men dadangdan baloga qolaman-ku. Endi oyjon, shunday aqlli, zukko qizingiz uchun bir marta jafo cheksiz, chekibsiz. Bore, undan ko'ra borib bosh og'riq dori topib qo'y. Hali dadang hammasini bilgach, eski kasal qo'zg'aydi. Xo'p oyjon, bundan keyin siz nima deysiz? Shu bo'lsin. Voy shayton qizi, shunchalik ham oshiqmi bu yigitga? Kirom yaxshimi sa? Seni qidirmagan joyim qolmadi. Nima ishlarni boshlayapsan ha? Nima qilmanmi? Oying, dunyo ekanlar ham necha marta telefon qilib seni so'rashdi. Odam ham shunchalik yuradimi? Kuni bilan seni izladim. Mana, hadmay tong ham otadi. Nima qilib yuribsan shu paytgacha? Mahmud. Borgin. Hozir ko'rishish ham, xolamayapman hech kim bilan gaplashish ham. Unaqa qilma endi. Agar mendan hali ham xafa bo'lsang, o'sha kuni men shunchaki hazillashgandim. Onang haqida unaqa o'ylamasligimni yaxshi bilasan-ku. Shunaqa ham hazil qilasanmi? Ha? Boshqa gap topolmadim o'sha kuni? Ikrom, sen bilan maktabdan beri do'stmiz. Esingdami? Onang seni har gal ko'rgani kelganlarida menga ham qo'shib sovg'a salomlar olib kelardilar. Ikkalamizni futbolkamiz, kiyimlarimiz bir xil bo'lardi. Onam har gal seni onangni maqtab gapirardilar. Bir o'zi ayol boshi bilan farzandlar deb o'ziga yurtda yuribdi deb aytardilar. Farzandlarim deb yilib yugurib yurgan bo'lsa ham, senga ham qo'shib sovg'a olib keladi deb aytardilar. Sen oyingdan bekor xafa bo'lyapsan. Aslida faxrlanishing kerak. Dunyo bilan gaplashdingmi? Qachon sovchilikka boray?
Bilmadim. Nimaga bilmaysan? Kayfiyating yo'qmi? Biror narsa bo'ldimi, ha, Ikrom? Yo'q, oyi, bo'lmag'i ko'rmay, hech narsa bo'lmadi. Kecha yuklanib tashlab charchadim shekilli. Oho! Ya, qoyile, qoyil. Ya pulim yo'q, pulim yo'q deydi. A shunda qasrdagi uyni sotib olibdi-yu. Ha, xudo bo'lsa. Qaysi puliga sotib oldi-ekan bu uyni? Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yerdan nima qilyapsiz? Shu atrofga yo'lim tushgan edi. Yangi uy olibsizlar. Bir ko'rib o'tay dedim-da. To'g'ri yo'ldan yurib, shuncha pul topib bo'larmidi? Olgan uyini qara. Dada, uyalmaysizmi onim haqida bunaqa gapni gapirishga? O'g'lim, sen onangni qanaqaligini bilmaysan. Menga qara. U agar yaxshi bo'lsa, o'z oilasini tashlab ketarmidi? Yoki Murod bek bilan gaplashganim uchun jahling chiqyaptimi? Mana pulni olgin-da, o'g'lim. Anaqa bozorlik qilib kelgin. Ko'rib kelaylik. Kerak emas. Haromdan topgan pulingiz. Sen nima deding takrorla? Harom pul dedingmi? Meni topganim harom bo'libdimi? Ha? Sen men haqimda shunaqa deb o'ylaysan? Men senga qachon harom yedirdim? Ha? To'g'risini aytaymi? Yet. Siz onam bo'lganingizda uyalaman. Ha, shunaqa o'tiraverasanmi? To'ying butirishda kiyovsiz o'tadimi deymanda? Qanaqa to'y? Nimani deyapsan? Oying dunyolarni uyiga sovchi bo'lib boribdilar-ku, xabaring yo'qmi? Kim aytdi senga? Kim bo'lardi? Kelin bolani o'zi telefoningni yoqib qo'ygan edi, xabardor bo'larding. Qol endi do'stim, hadimay tong ham otadi. Oying kutib qolgan bo'lsa kerak. Oye. Bilaman. Mendan norozisan. Ich etingni nafrat qo'rshib olgan. Sen bilan o'tmagan har bir kunim uchun aybdorman. Kechir. Meni ham kechiring. Men sizni yaxshi ko'raman. Men seni yaxshi ko'raman, o'g'lim. Aytgancha, senga yangiligim bor. Yangilik? Qanaqa yangilik? Dunyoni oyisi telefon qildi. Dadasi senga berishga rozi. Xudo xohlasa to'y. Yo'q. Yana hazillashasizmi? Nimaga hazillashaman? Oyisi o'zi qo'ng'iroq qildi. Rostdanmi? Ha, dunyo seni yaxshi ko'rishini tanibdi. Odamni yaltirmang. O'zim bo'lib. Juda ham chiroyli kiyib bo'lasan.
Aytgancha, dunyo esingdami? Taqdir nasib qilsa birga bo'lamiz degandik. Mana taqdir ekan, birga bo'ldik, shukr. Va nihoyat dadang seni menga turmushga berishga rozi bo'ldilar. Ha, to'g'ri. Lekin dadamni ko'ndirish oson bo'lmadi. Avvaliga oyim shuncha tushuntirsalar ham dadam tushunishni istamadilar. Shunaqa degan. Qiziq. Qanday qilib keyin rozi bo'ldilar? Bir qarindoshimiz Turkiyaga borganda oyingizni uchratgan ekan. O'sha qarindoshimizga oyingiz juda katta yordam bergan ekanlar. Keyin o'sha qarindoshimiz oyingizni qanaqa olijanob ekanliklarini, qanaqa mehnatkash ayol ekanliklarini, xullas oyingiz haqida hammasini gapirib berdilar. Shundan keyin dadam to'yga rozilik berdilar. Ha. Mana onam juda ham ajoyib inson. Bilasanmi nima? Men onam bilan faxrlanaman. Onam bechora mana deb shuncha chet elda qiynalib, pul topishga harakat qilib, musofirchilikda yurdilar. Ana endi navbat menga. Bu yog'iga meni rohatimni ko'rishlari kerak. Faqat aytib qo'y, to'ydan keyin onamga kelin emas, qizdek bo'lib yaxshi ko'rasan, mendan kam emas. Xo'p bo'ladi. Bo'pti, hali ketdik.